assalomu alaykum hammalarga, kanalimizga xush kelibsizlar hozirgi videoda juda ham tez va oson tayyor bo'ladigan sirli lavash tayyorlaymiz Juda ham tez tayyor bo'ladi ayniqsa qorin och paytda juda ham tez tayyorlash kerak bo'lgan paytda juda ham qulay usul va albatta oz mahsulot ketadi buning uchun bir dona tuxumni alohida idishga chaqib olamiz ustidan bir chimdim tuz solamiz 200 mg milligramm qatiq quyamiz hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz bir xil massa bo'lgunicha hammasini yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan keyin 100 gramm unimizga bir choy qoshiq soda solib sodani un bilan bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz endi unimizni solamiz suyuqligimizga jami bo'lib 130 yuz un ketdi o'zinglar uniglarga qaraysizlar mana yana 30 gramm un solib bir xil massa bo'lguncha yaxshilab aralashtirib olamiz massamiz quymoqni xamiridan ozgina qo'yiqroq bo'ladi endi o'zinglar xohlagan miqdorda sirni katta kattachishdan o'tkizib olamiz mana oldindan qizdirilgan tovamizga ozgina yog' quyamiz xamirni ikkiga bo'lib xamirni yarmini tovoga solib bir tekis qilib tekislab olamiz xamirimizni mana xamirimizni tovo bilan teng qilib tekislab olganimizdan keyin ustidan sir sepamiz qancha ko'p sirdan foydalansanglar shuncha yaxshi chiqadi mana sirni ustidan qolgan xamirimizni quyib bir tekis qilib tekislab chiqamiz tek buni ham endi qopqog'ini yopib past olovga 7 daqiqa qo'yib qo'yamiz 7 daqiqadan so'ng bu tarafini to'ntarib bu tarafini ham qopqog'ini yopib past olovda 5 minut 5 daqiqa davomida pishirib olamiz tagi qizargunicha pishirib olamiz mana pishib chiqdi juda ham mazali o'tadi issiqligida xohlasangiz, sovuqligida bemalol iste'mol qilishingiz mumkin issiqligida iste'mol qilsangiz, sirlari erigan holatda juda ham mazali bo'ladi hammanglarga yoqimli ishda ham video yoqqan bo'lsa like bosinglar kanalga obuna bo'lishni unutmanglar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr allohga omonat bo'linglar